yuz terisi parvarishni necha yoshdan boshlash kerak aslida yuz terisi parvarishi chaqaloqlik davridan boshlanadi Chaqaloqlarning yuzlarini suv bilan yaxshilab yuvib tozalaymiz 8-9 yoshlarda bolalarda gormonal o'zgarishlar boshlanadi va bu davrda yuz tozalovchi maxsus vositalar neytral ya'ni pH 5.5 bo'lishi shart 12 yoshlarda esa gormonal o'zgarishlar avj oladi bu yoshda maxsus kosmetik vositalar tozalovchi gel pen yoki sovun tonik va namlovchi kremlardan foydalanishni tavsiya qilaman va eng muhimi kosmetik vositalar hech qanday kimyoviy zararli mahsulotlardan tarkib topmagan bo'lishi kerak mutlaqo tabiiy bo'lishi shart agarda farzandingizning yuzida husnbuzar bo'lsa bu davrda də husnbuzarliga qarshi kosmetik vositalardan foydalanishni tavsiya qilaman yoshi kattalarga esa yuz terisiga mos ravishda maxsus kosmetik tozalovchi yel penka yoki sovundan foydalanishni va namlovchi tonik losyonlardan va oziqlantiruvchi namlovchi zardob va kremlardan foydalanishni tavsiya qilaman va eng muhimi quyoshning nojo'ya nurlaridan yuz terisini himoya qilish uchun maxsus spf kremlardan foydalanishingiz shart